assalomu alaykum nodir unboxing kanali muxlislari sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan juda judaham xursandman bugungi obzorni bitta o'zim olib boradigan bo'ldim xudo xohlasa bugungi unboxing qiladigan telefonimiz redmi to'qqiz a sal eskiroq model bo'lsa ham xafa bo'lmaysizlar degan umiddaman sharoitimizdan hmm. kelib chiqqan holda obzoрni qilishga harakat qilyapmiz qo'ldan kelgancha ho'p bu redmi to'qqiz a telefoni byudjet telefonlar qatoriga e kiradi bugungi kundagi malika do'konlaridagi narxi bir yuz o'ttiz besh bir yuz o'ttiz dollar o'ttiz ikki gigabaytli versiyasi ho'p karobkada nima bor telefon telefon chexol yo'q ekan negadir zaryadka va usb kabel bu yerda type c emas mikro usb qoyilgan narxiga yarasha deb o'ylayman xop endi karobkani chetga olib qo'yamiz bizga kerak emas ho'p videoni ko'rayotganda sakson foiz odam obunani yoqmasdan ko'ryapti o'rtoqlar obuna yoqish esdan chib ketib qolmasan yana bita kickina e'lonimiz bor progress o'quv markazi bilan birgalikda nodiron bo'lsin kanali hamkorligida bitta kichkina aksiya qilyapmiz motion grafika darslari boshlanyopti ya'ni siz montaj qilishga videolarni o'zingiz videolarni montaj qilishga qiziqsangiz sizlar uchun maxsus chegirmamiz bor ya'ni besh oylik o'quv kursimizni birinchi oyini bitta faqatgina hozircha bitta odamga tekin qilib beryapmiz shartlari shundan iboratki bizani kanalga yozish sharh yozish podpiska o'qish shart emas quyidagi ko'rsatilgan raqamga telefon qilib nodiramni oa telefon qilyapmiz deb isminglarni yozdirib qo'ysanglar familiya bilan bo'ldi o'sha yerdan sizlarni bittanglarni xudo xohlasa tanlab telefon nomeri yozdirish esdan chib ketib qolmasin telefon qilamiz kelib bir oy oldin bepul kurslarda qatnashishinglar mumkin davomini ya'ni qolgani yana o'qimoqchi bo'lsanglar qolganig pul to'laydilar hop informatsiya ya'ni ma'lumot tugadi videoni ko'rishni davom bu telefonimizni bizaga ko'k rangi yorqin ko'k rangi taqdim qilishdi dizayniga keladigan bo'lsak dizayni o'ziga yarasha ishlangan ixcham juda yam ixcham emas qo'pol ham emas o'rtacha xo'sh orqasi korpus plastik hmm. oldida nuqta emas hmm. misol kamerani teshik qilib nuqta qilmagan o'sha tomchi shaklida qilib ketgan dizayni shunaqa oldi kamera telefonni endi ekraniga keladigan bo'lsak ekrani narxiga juda ham a'lo darajada mos keladi 653 ellik dyum hd plyus ya'ni 720 ga 1600 piksel <coughs> ekranni sifatiga keladigan bo'lsa, ips ekran juda ham tiniq bu bir samsung obzor qilganimizda ekranni yomonlagandik bu ancha ustun turadi bu ekran ips ekran mana yeah. ko'rganingizdek ekranni sifat darajasi a'lo darajada ya'ni qisqacha qilib aytganda narxiga juda ham mos hmm. keyin endi prosessorga keladigan bo'lsak bu yerda o'sha arzoncha helio mtk protsessori qo'yilgan helio g yigirma besh ikki gigager sakkizta yadro o'n ikki nanometr protsess bu qanaqa protsessorki u taxminan snapdragon to'rt yuz o'ttiz to'qqizlar bilan tenglasha oladi hmm. kundalik ishlarga bo'ladi misol hmm, uchun o'yinni o'ynayman desangiz ham past hmm, razрешенiyada o'yinlarni ham ko'tarib bera oladi kuchi yetadi kamerasiga keladigan bo'lsak bu yerda ikki dona kamera orqada bitta oldida bitta orqa kamera o'n uch megapiksel oldi kamera besh megapiksel e, kamera ham nima deydi ja maqtagulik joyi yo'q e, yomonlaydigan joyi ham yo'q narxiga mos keladi to'g'ri keladi endigi navbat batareyaga keladigan bo'lsak bu yerda Xiaomi batareyani ayamagan 5000 ming batareya qo'ygan ham Helio g 25 o'zi energiya effektiv protsessor hisoblanadi Bu yerda 5000 ming juda ham o'zini ko'rsatadi bemalol taxminan 2 kunga yetadi 1,5 kun 2 kunga batareya yetadi deb o'ylayman bu telefonda yuzbsga keladigan bo'lsak bu yerda yuz dan ham ekonom qilishmoqchi bo'lgan mikro yus b qo'yilgan tip emas hammasi sekin sekin ti o'tyapti ko'rgan bo'lsanglar ahamiyat berib sezib yurgan bo'lsanglar bu yerda yuz bini mikro yuzb qo'ygan hop midagi yana o'zini fishkalari bo'laredi iнфракрасный port ya'ni pult qilib ishlatadigan infra qizil port bu narsa qo'yilmagan bundan ham ekonom qilingan telefon byudjet segmenti uchun ishlab chiqarilgan arzonchi telefon buni birinchi bo'lib bu hindistonda taqdim qilindi keyin uh, butun global rinokka chiqdi global bozorga endi telefonni plyus va minus tomonlarini sanab o'tadigan bo'lsak uh, plyus tomoni um, ekran bu semiz plyus juda uh, yam narxiga arziydi uh, misol uchun samsung oladigan bo'lsak samsungda bu narxdagi telefonlarda juda yam xafa ekran qo'yiladi shundoq qaraganingizda shu tochkalar sanaydigan darajada ko'rinadigan bo'ladi bu yerda ekran a'lo darajada narxiga yarasha judayam sifatli hd plyus ekran qo'yilgan ikkinchi plyus tomoni batareya batareya besh ming milliamper ham uh, helio g yigirma besh protsessori bilan juda ham o'pishib ko'rishadi u batareya uh, uzoqqa yetadi chunki helio g besh energiya bo'lganligi sababli batareya uzoqqa yetadi uchinchi um, uh, afzallik tomonimiz sim slot sim slotda alohida fleshkaga joy va ikkita sim kartaga joy ajratib ketilgan ya'ni bitta slot gibridniy qilib ketilmagan yo fleshka yo sim karta qo'yasiz degan muammo bo'lmaydi ikkita sim karta fleshka baravbar qo'yishingiz mumkin minus tomonlarini oladigan bo'lsak minus tomonlari kuchsiz protsessor baribir prosessor endi buni minus deb bo'lmaydiyu kichkina minuscha deb ketamiz narxiga yarasha hamma narsa baribir misol kuchli protsessor qo'yadigan bo'lsa narx o'z uz o'zidan avtomatik ravishda oshib ketardi hop oh. kichkina minuscha protsessor mm, yana ikkinchi minus tomoni korpus korpus hamma yog'i plastmassa buni nega minus deyapsan deydigan bo'lsanglar buni minus tomoni telefon baribir nagruzkada ishlatilganda qiziydi Qızı qiziganda o'zinglar bilasizlar plastmassa issiqlikni o'zidan yaxshi o'tkazmaydi ya'ni issiqlik almashinuvi yaxshi bo'lmaydi bu bunda ham yana plastmassani plastik minus tomoni shundaki chexol taqib ishlatib yurganingizda o'zbekiston sharoitida changni chexolni ichiga chang yig'adi qirilib chizilib ketadi plastik korpus shu tomondan minus hisoblanadi misol kimgadir yoqishi mumkin misol plastik korpus plus tomoni shundaki qo'ligizdan tushirib yuborganingizda oynaga o'xshab chil chil bo'lib ketmaydi udarga zarbalarga chidamliroq bo'ladi baibir issiqlik almashinuvi tomonidan issiqlikni o'zidan protsessordan chiqarib yuborish tomonidan minus hisoblanadi uchinchi minus tomoni yuz bi yuz bida o'sha eski tip mikro mikrousb qo'yib ketilgan type c emas ko'rishinglar mumkin bu ham уje hamma modellar nega minus deb sanayotganim sababi mikro usb bilan type tipcni orasida manimcha sent sent farq qilsa kerak shuni qo'yib yuborsa manimcha hech qanaqa yutqizmasdi syomi deb o'ylayman hop uchinchi minusga keladigan bo'lsak infra qizil port yo'qligi bu infra qizil port o'zinglar bilasizlar juda yam qulay konditsioner televizor pult iнфракрсны pult qabul qiladigan qanday qanaqaki texnika bo'ladigan bo'lsa hammasiga tushadi shuni qo'yib ketmagan edi oxirgi minusimiz ishlatib ko'rganda sezdim telefonni vibra, vibra matorchi judayam xafa holatda borligidan yo'g'i yaxshi judayam kuchsiz vibratsiya se bo'lganda sezilishi juda yham kuchsiz rasmlardan kamera va orqa kamera va oldi kamera rasmlarda namunalarni alohida oxirida tashab o'tib ketamiz shu bilan manimcha obzorimiz yakuniga yetdi e'tiboringlar uchun rahmat o'xshagan bo'lsa yoqqan bo'lsa layk bosishni unutmanglar kommentariylarda o'zinglarni fikringlarni bildirib ketinglar yana ko'rishguncha deb qolamiz